Assalomu alaykum. Erkaklarning 10-15 foizi uchraydigan hamda erkaklar bepushtligini 40 foizga sabab bo'ladigan bir kasallik haqida gaplashamiz. Bu varikatsiyali kasalligi. Ma'lumki, bu erkaklar orasida uchraydigan bepushtlikning har ikkitasidan bittasi sabab bo'ladi. Mavzuni boshlashimizga qadar kanalga obuna bo'lishni unutmang hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Demak, boshladik. Varikasiyali kasalligi bu yorg'oq xaltasida joylashgan urug' tuzumchasining venalarining varikoz kengayishi hisoblanadi. Ya'ni bu oyoqlarning varikoz kengayishi, oyoq venalarining varikoz kengayishi kabi bu yorg'oq venalarining varikoz kengayishidir. Shu jumladan, ya'ni kasallik bir-biriga o'xshash bo'lgan sababli ko'pincha varikasiyali kasalligi oyoq venalarining varikoz kengayishi yoki gemoroy kasalligi kabi vena kasalliklar bilan birgalikda ham uchrashi mumkin. Kasallik birlamchi hamda ikkilamchi bo'ladi, ya'ni boshqa biror holat ta'sirida yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. Bu ko'pincha venalarning tashqaridagi ezilishi bilan bog'liq. Masalan, buyraklarda o'smalar bo'ladigan bo'lsa, buyrak atrof sohasida o'smalar bo'lib turib, yorg'oqdan quyiladigan o'sha bo'yaklarda venasini bu bosib qoladigan bo'lsa tashqaridan, bunda odatda ikkilamchi varikatsiyali kelib chiqadi. Birlamchi varikatsiyalida bemor yotgan holatda bo'lsa, ya'ni gorizontal holatda bo'lsa, ko'pincha kengaygan venalar ichidagi qon oqib ketadi va bu yo'qolib qoladi, ko'zga ko'rinmaydigan holat kelib qoladi. Ikkilamchi varikatsiyalida ko'pincha tashqi ta'sir oqibati bo'lgan sababli bemor yotganda ham turganda ham bu yo'qolmaydi, ya'ni ko'rinishini o'zgartirmaydi. Mana shu bilan ham farqlash mumkin bir-biridan. Endi varikatsiyalarning bir qancha klassifikatsiyalari bor, tasniflari bor. Bu venalarning qanchalik ko'rinish darajasiga hamda keltirib chiqargan oqibatlarga asoslangan. Turli illarda turli avtorlar tomonidan tavsiya qilingan, lekin hammasini asosi deyarli bir xil, ya'ni masalan, birinchi daraja varikatsiyalarda tomir shunday ko'z bilan ko'rilganda ko'rinmaydi, valsalva probasi deyiladi, ya'ni qorinni ichki bosimini oshirishga harakat qilganda o'sha paytda ko'rinishi mumkin birinchi darajasida. Ikkinchi darajasida tik turgan holatda bemorda hech qanaqa probasiz ham ortiqcha bosim bermasdan ham ko'rinishi mumkin, lekin bo'yaklarda o'zgarishlarga olib kelmagan bo'ladi, ya'ni bo'yaklarda kichrayish kuzatilmagan bo'ladi. Va uchinchi darajasida tik turgan bemorda varikoz kengaygan tomirlar ko'rinib turadi hamda moyaklarni atrofiyasi, ya'ni moyaklar kichralashishi kuzatiladi. Bir qancha klassifikatsiyalar bir-biridan shu ozgina farq qiladi. Asosiylik mana shu narsalar. Va bundan tashqari qon quyilish bo'yicha doplerometrik klassifikatsiya bor. Bu buyrak venasidan qondan refluksi, ya'ni orqaga qaytishiga asoslangan bitta klassifikatsiya, ya'ni yoki buyrak venasidan orqaga qaytishi mumkin yoki yonbosh venalardan orqaga qaytishi mumkin. Va uchinchisi, ikkalasi ham birdaniga kelishi mumkin, ya'ni bu doplerda refluksni aniqlash orqali amalga oshiriladi. Bunda orqaga qaytadigan qon, ya'ni moyaga qarab qaytadigan qon qaysi istochnikdan, qaysi manbadan qaytadigani aniqlanadi. Mana bunda ikki klassifikatsiya ham bor. Endi varikatsiyaliga ega bo'lgan bemorda nima bezovta qiladi? Odatda hech narsa bezovta qilmaydi. Ayniqsa boshlang'ich davrlarda hech narsa bezovta qilmaydi. Faqatgina ko'p tik turib yurganda, og'ir jismoniy mehnat yoki jinsiy aloqa paytida moyaklarda og'riq bo'lishi mumkin. Keyinchalik jarayon rivojlanib borgan sari bepushtlikka olib kelishi mumkin va odatda ko'pchilik erkaklar yoki armiyaga ketadigan vaqtda aniqlanadi varikatsiyalik yoki bepushtlik bilan vrachga murojaat qilib kelgan vaqtda aniqlanadi. Endi varikatsiyalarda bepushtlik qanday yuzaga keladi? Ma'lumki, moyaklar ma'lum temperaturada, ma'lum haroratda o'zidan spermatozoid hujayralar ishlab chiqaradi. Bu albatta tana haroratidan past bo'lishi kerak, 35-32.5 darajadan boshlab 35.5 daraja shu oraliqda bo'lishi kerak. Aynan shu sababdan ham tabiat tarafidan moyaklar
organizmdan tashqariga, tanadan tashqariga joylashtirilgan, ya'ni pastroq haroratda joylashtirilgan. Veylar atrofida venalar kengayib borgan sari, to'planib borgan sari bu joyda venoz dimlanish yuzaga keladi. Natijada mahalliy harorat ko'tariladi. Bu tana harorati darajasigacha ko'tarilishi mumkin va tana harorati darajasiga ko'tarilgandan keyin vujudda spermatogenez buziladi, ya'ni spermatozoid ishlab chiqarilishi buziladi. Keyin dimlanish uzoq vaqt davom etgandan keyin surunkali tusga kiradi. Bundan surunkali tusga kirib uzoq vaqt davom etgandan keyin to'qimalarda gipoksiya yuzaga keladi, ya'ni arteriyadan qon ketib venadan ketmagandan keyin qon kelyapti, lekin venadan ketmagandan keyin qon aylanishi buzilib, dimlanish yuzaga keladi va to'qimalar gipoksiyasi yuzaga keladi, ishemiyasi yuzaga keladi. Ya'ni kislorod yaxshi o'zlashtira olmaydi, yaxshi kelmaydi kislorod. Natijada moyaqtiq hujayralarini buzilish yuzaga keladi. Bu ham spermatozoidlarni ishlab chiqarish sifatiga ta'sir qiladi va bu buzilish testosteron gormonini ishlab chiqarishda ham buzilishiga olib keladi. Buzilish yuzaga kelgandan keyin hujayralar donni biriktiruvchi to'qima qoplanadi va moyakning o'lchamlari kichrayib qoladi, ya'ni gipertrofiyasi yuzaga kelib qoladi. Shu sababli uzoq davom etsa varikatsiyali kasalligi e'tiborsiz qolib ketdi. Uzoq davom etadigan bo'lsa, birinchidan bepushtlik sabab bo'ladigan bo'lsa, ikkinchidan testosteron yetishmagandan keyin u joyda jinsiy mayilli sustligiga ham olib keladi va erta bo'shanishga ham olib kelishi mumkin, ya'ni gormonal buzilishlar bilan kechadigan har qanday kasalliklargacha olib borishi mumkin. Davosi qanday bo'ladi kasallikda? Davosi albatta bu operativ davo. Operatsiyani ham bir qancha usullar taklif qilingan. Hammasini asosi deyarli bir xil, ya'ni kengaygan urug' tuzumchasini, venasini kesib qo'yish. Ya'ni tepa buyrak venalari yonida yonbosh venalar bilan aloqasini uzishdan iborat. Bunda uzib qo'yilsa, tepadan qon qayta olmaydi. Natijada dimlanish pasayadi va moyaklarda agar kichrayish yuzaga kelmagan bo'lsa, keskin ko'zga ko'rinar darajada kichrayish yuzaga kelmagan bo'lsa, jarayon orqaga qaytuvchi hisoblanadi va tez orada tiklanib, bu erkak kishi urug'lantirish qobiliyatiga ega bo'ladi. Shuningdek, agar bitta tarafda varikatsiyali natijasida kichrayib, bu tarafdagi moyak umuman yaroqsiz holatga kelib qolib, buni olib tashlashga to'g'ri kelganda ham narigi ikkinchi tarafdagi moyak hisobiga erkak kishida urug'lantirish qobiliyati saqlanib qoladi. Ya'ni ma'lumki, qon tomir tuzilishiga ko'ra odatda varikatsiyali chap tarafda uchraydi va kamdan kam holatlarda o'ng tarafda va ikkala tarafda ham uchrashi mumkin. Chap tarafda varikatsiyali bo'lganda ham autoimmun jarayonlarni hisobiga, ya'ni hujayra buzilgandan keyin bunichidagi hujayrani ichida to'qimalarga nisbatan organizmda antigen antitela kompleksiga tushib ketib qolishi mumkin va buni hisobiga o'ng tarafda ham zararlab qo'yishi mumkin. Varikatsiyali chap tarafda, lekin o'ng moyak ham chap tarafga qo'shilib zararlanib qolishi mumkin. Shu sababli kasallikni ertaroq aniqlab, yuqoriroq darajada bo'ladigan bo'lsa, ertaroq davolash maqsadga muvofiq. Shunday qarashlar ham borki, yoshlik paytida bolalarda, o'smir yoshidagi bolalarda varikatsiyali yuzaga kelsa, bu sal keyinroq o'smir yoshidan katta bo'lgandan keyin mustaqil ravishda yo'qolib ketadi degan qarashlar ham bor. Shu sababli birinchi darajali varikatsiyali bo'ladigan bo'lsa, operatsiyaga shoshmasdan bemorni kuzatuvga olib tursa ham bo'ladi, lekin ikkinchi, uchinchi darajali varikatsiyalilarda operatsiya qilgan maqsadga muvofiqroq. Savollaringiz bo'lsa, sharhlarda qoldirishingiz mumkin. Kanalda obuna bo'lishni unutmang. Omon bo'ling.